TikTok ijtimoiy tarmog'ida Toshkent shahri hududida yo'l harakati qoidalarini qo'pol ravishda buzib harakatlangan shaxslarning videosi keng tarqalib, ko'plab muhokamalarga sabab bo'ldi. Shuningdek, jamoatchilik tomonidan bu kabi xatti-harakatlarni sodir etgan shaxslarga nisbatan keskin tanqid va e'tirozlar bildirildi. Mazkur video material bo'yicha Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasiga kelib tushgan shikoyatga binoan o'rganish ishlari olib borildi. Natijada ushbu qoidabuzarliklarni sodir etgan shaxslar nomiga aniqlik kiritildi. Jamiyatda o'rnatilgan talab va qoidalarni mensimay, fuqarolar hayotini xavf ostiga qo'ygan bu shaxslar endigina 17 va 18 yoshni qarshi olgan 6 nafar fuqaro bo'lib chiqdi. Qanaqa mashina haydasiz, mashinalar qatdi. Captiva. Aha. O'yiz so'zlar beraman, haydovor bo'lamni bitirdim. Endi agar o'zim so'rab bu joyga, normalni joyga so'rasam, agar bagajingizga ruxsat beradilar, bir xillar deydi. Haydovchilik guvohnoma qachon o'qmoqsiz? Yaqinda, 1-2 oy qoldi. Necha yoshda olam haydovchilik guvohnoma, bilasizmi? 18 yoshda. Siz necha yoshsiz? 17. Kim sizga ruxsat, kim huquq berdiki ko'chada yo'l harakatini qo'pol qoidabuzarlarni sodir qilishga ketma-ket mana bu? Bilmadim, bu yerda prosta mashina kam, odam kamligi uchun biz shunaqa yurganmiz. Eshitaman, mana endi yoshlik qilib qo'yganman. Bu uzr so'rayman. Tam tugab qolgan bu narsa. Yo'q, men prosta pastga tushganmiz, prosta o'tirganmiz, kasingcha aylangan, prosta bu video shuna mashinaga o'tirgandan prosta yoqib qo'yganman, bo'ldi. Dur ketgan. Unaqa narushini qilish uchun, imin narushini qilish uchun chiqilmagan deb o'tdi. Prosta video yoqilib ketgan. Ishingiz hozir kamronmik, birovlarni hayotini xavf ostiga qo'yasizlar. Hozir shu holatda, xudo asrasin, sizni hayotingiz mas'uliyatiga bilasizmi haydovchini? Hop, men aytayotganim to'g'ri, olganman. No, men bu yerda hamma videoni ham olmaganman-da. Shuni aytmoq, chunki vaqti o'sha yerda 10-15 dedi ko'rasiz, shundan 10-15 tadan 5tasini o'zim olganman. Bo'ldi. Shu paytda siz baxtiyor to'xtatsiz bo'larmidi? Yur, chiqma, o'tir endi dedim. Bo'lardi, yoshlik qilib qo'yganmiz dedi. Okay. Siz bilasizmi, o'rtog'ingiz Baxtiyorni mashinani pravasi haydovchi bo'lganimiz bor yo'ligini bilasizmi, bilmaysizmi? Yoshmi, 7 yosh. Endi bilmayapman bu narsani. Masalan, o'zi o'zi olib chiqayotgan bo'lsa, o'ziga ishonib olib chiqyapti. Men ham prosta o'tirardim, bo'l. Men ham masalan, men ham mashina olib chiqqanimda, u ham oldimga o'tirib, prosta yurardi, bo'ldi. Ma'lum bo'lishicha, internetda shov-shuv ko'tarib, qo'shtirnoq ostida qahramonlik ko'rsatgan bu yigitlarning ba'zilari haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lmagan. Shu o'rinda savol tug'iladi. Bu yigitlar avtomobilni qayerdan oldilar? Nahotki ota-onalar haydovchilik guvohnomasi yo'qligini bila turib, o'z farzandiga mashinasini ishonib topshirgan bo'lsa, bordi-yu shunday ekan, ota-onalik mas'uliyati qayerda-yu, javobgarlik degan tushunchalar qayga yo'qoldi? Kattalar shu ahvol bo'lsa, yoshlardan nima kutish mumkin? Bola aziz, albatta, bola shirin. Siz uchun birinchi o'rinda o'zingizdan ham kerak bo'lsa, farzandingiz hayotini ustun qo'yasiz. To'g'ri. Mashinani, kattani qanaqa tushunish kerak? Avtomashinani ko'chada boshqarishi. Yo, to'g'ri, masalan, o'shin xato o'zi ota-onadan o'tganda, tegdi, orqasi bizdan o'tgan xato. Situatsiya bo'lgandan keyin ertasiga kim shtraf qo'yishatga yo'q ketdi. Yozgan, yozdi-ku o'g'lim. O'shandan keyin biz mashinani bermay qo'ydik. Jazolash sifatida. Jazol endi ham prava olish kerak edi, pravasi yo'qligi uchun. Masalan, shtraf plashatkaga nimaga olib ketdi? Pravasi yo'qligi uchun. Ne svershin o'sha. Endi hozir o'qiyapti, mana shu oy Xudo xolis pravasini oladi. Mana bu videoda ko'rinib turibdiki, haydovchi o'z xatti-harakatlarini atayin sodir etmoqda. E'tibor bering, yo'l chetida yo'l patrul xizmati inspektorining mashinasi turibdi. Qoidabuzar maxsus mashina va uning ichidagi xodimga nisbatan bepisandlik bilan harakat qilmoqda. Balki bu qoida buzishga kirmas dersiz, ammo organ xodimiga nisbatan mensimay qilingan ishligi kaftdek namoyon. Misalni ham kutib yuradi hozir. Taqdirlar xor. Buni xulosa qilindi. Siz nima u mashina olib chiqib ketsiz, xohlagan mashinani tegishli hujjatsiz boshqarursiz. Bu davlatning qonunlarini pisand qilmaysizmi siz? Qilamiz. Qachon qilasiz? Shu prava olgandan keyin. E'tiboringizni navbatdagi videoga qaratamiz. Mashina egasi yo'l patrul xizmati xodimlarining qonuniy talablarga bo'ysunmasdan qarama-qarshi yo'nalishda harakatlanmoqda. Bu ham yetmaganidek, jarayonlarni video tasvirga olib, TikTok ijtimoiy tarmoqining sahifalariga joylashtirgan. Har bir video holatda haydovchi mashina boshqara turib, o'z ishini telefon kamerasiga tasvirga olgan va ommaga tarqatgan. Instagramda video ko'rib,
jalb qilib ko'ramiz degan edi. Migalkalar o'rnatib mashinamga yurdim. Keyin sal 2-3 kundan o'tib straf plasetkaga olib ketishgan. Shundayki anaqaga biz dokument bo'lganim uchun olib ketishgan. Keyin straf plasetkadan oyim olib chiqdilar. O'sha olib chiqqanlardan keyin o'sha migalkalarni yechib tashadi. Tegishli xulosa chiqardingizmi? Ha. Qiyashim pishaymanmi? Uydagilar zamonda shunaqa qilib bergan ishlarni bildimi otangiz? Ha, bildi. Bildi. Nima deyishdi? Urushda. Nima urushda? Nima qilsa, nima yetishmayapti. Pishaymanmi? Yoshlik qo'ymiz. Biz bunaqa qilmaymiz. Bizdan izi chiqib qolgan video olish. Bizga nabir bizga lutchi hech kim bilmagan. Masalan, Sardor shuni xolagan, hamma bilishi, qanaqa yurishini, qanaqa haydamoqchi bo'lgan. Tezlikni qarang. Manaman degan tajribali haydovchi ham spidometrdagi bu raqamlardan hayqadi. Chunki bunday tezlikning oqibati qanday yakun topishini yaxshi biladi. Qoidabuzarlar radar yoki yo'l patrul xizmati xodimlarini chalqatish uchun mashina davlat raqamlarini mato bilan berkitib harakat qilganlar. Bunisiga nima deysiz? Toyga ketilgan to'g'ri. Bo'shga ketilgan. To'g'ri. Katta skorsiya tan olaman. Katta skorsiya ketilgan. Nomerlar yo'q qolingan. Siz qaysi mashina olasiz? Nasıl olmasınız? Tezde kayın, yüzde kattı gelin. Neçe? 130. 130. Tepede radarın var mı? Çüktünüz mü radarın? Düşmeyiz mi? Nomer bakıyor. Bitti Sardor isimli haydovchi. Haydovchi. Uçta. Uçta avtoluğunu harfıl kimde, harfıl faaliyette başkarıyor. Kanaka başkarıyor. Karama karşı hareket etmeyen, tezdeki cüdeyen banan bogan. Bundan taşkara devlet takım belgesi yok bogan. İki şanaka haydovchi guvohnomasi ham yo'q bu yigitda, hech hujjatlari bo'lmagan. Necha yosh ekan bu yigit? Bu yigit emas, dog'asi 17 yosh ekan. 17 yarim yosh. Farzandi uydan chiqib ketayotganda, butun boshiga bir mashina olib chiqib ketayotganda, shu narsani bilgan, shunga ahamiyat bergan bo'lardi. Iloji bo'lsa ota-onadan so'raymiz, iloji bo'lsa o'zingiz farzandlarga ko'proq e'tibor bersangiz. Yana bir jihatga e'tibor qarating. Bu yigitlar oliy o'quv yurti talabalari, jamiyatda faol oilalarning farzandlari, mahallaning oddiy yigitlari. Ammo qonun qoidalarini bilmaydi yoki bilsa-da minsamaydi. Xulosa chiqarish yana o'zingizdan. Qoidabuzarlar Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasiga olib kelindi va ular bilan kelgusida bunday holatlar takrorlanmasligi yuzasidan qattiq ogohlantirilib, profilaktik suhbatlar o'tkazildi. Shuningdek, yuqoridagi holatlarda ishtirok etgan barcha avtotransport vositalari jarima maydoniga joylashtirildi. Videolarni tasvirga olib, TikTok ijtimoiy tarmog'ining sahifasiga joylashtirgan fuqarolar va transport vositalarining egalariga nisbatan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi.